Dasturlarimiz davom etadi. Bu studiya 24. Assalomu alaykum. O'zbekiston va Rossiya o'rtasidagi hamkorlik o'zaro ishonch va ochiqlikka asoslangan bo'lib, diplomatik munosabatlar, milliy manfaatlar yo'lidagi mustahkam aloqalar albatta mamlakatlarimiz rivojida muhim ahamiyat kasb etadi. Xabar qilinganidek, prezident Shavkat Mirziyoyevning taklifiga binoan Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin 26-27 may kunlari davlat tashrifi bilan mamlakatimizda bo'ladi. Xo'sh, tashrif dasturidan qanday muzokaralar, uchrashuv va muloqotlar o'rin olgan, qanday hujjatlar imzolanadi? Mazkur tashrif munosabatlarimiz rivojiga qanday ta'sir ko'rsatadi? Shu kabi savollarga javob izlashga harakat qilamiz. Studiyamizda ekspertlar, mehmonlar, demak, siyosiy tahlilchi Sherzod Ziyoyev hamda Farg'ona Politexnika instituti rektori O'ktam Salomov. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Vladimir Putin yangi muddatga prezidentlik, ya'ni Rossiya prezidenti lavozimiga kirishganidan so'ng dastlab Xitoyga, so'ngra Belarus Respublikasiga tashrif buyurdi va navbatdagi 3-chi xorijiy manzil bu O'zbekiston. Aynan mana shu tashrif sizningcha nimani anglatadi? Umuman mamlakatimiz tashqi siyosatida Rossiya qanday o'rin tutadi? Avvalo O'zbekiston tashqi siyosatiga baho berar ekanmiz. Avvalo xalqaro ekspertlar ham shuni tasdiqlaydiki, O'zbekiston nufuzi oshib boryapti, nafaqat Yevrosiyoda, balki butun dunyoda va Markaziy Osiyodagi xavfsizlik va barqarorlik, umuman qo'shnilar bilan aloqalarni rivojlanishida O'zbekistonni tutgan pozitsiyasi muhim ahamiyat kasb etmoqda. Shuni anglagan holda biz ko'rishimiz mumkin, O'zbekiston MDH mamlakatlari bilan, xususan Rossiya bilan munosabatlari oxirgi yillarda yuqori bosqichga ko'tarilmoqda. Bu ham nazariy va amaliy jihatdan muhim jarayon, chunki O'zbekiston albatta mana o'zini qo'shnilar bilan aloqalarini yaxshilashni o'zini tashqi siyosiy tizimida muhim yo'nalish sifatida belgilab olgan. Bizga ma'lum, bizning atrofimizda chuqur iqtisodiy, siyosiy, ijtimoiy jarayonlar, integratsion jarayonlar kuzatilmoqda. Aynan shu integratsion jarayonlardan O'zbekiston uzoqda qolishi mumkin emas. Shu nuqtai nazardan mana O'zbekiston Shanxay hamkorlik tashkiloti doirasida va Yevrosiyo iqtisodiy hamkorlik ittifoqi tashkiloti doirasida ham Rossiya bilan ham ikki ham ko'p tomonlama munosabatlarni rivojlantirib kelmoqda va mana oxirgi yillarda O'zbekiston bilan Rossiya o'rtasida tovar ayirboshlash hajmi ham oshib ketdi, 10 milliard atrofida hozir va O'zbekistonni o'sha Rossiya ikkinchi savdo sherigi hisoblanadi Xitoydan keyin va Markaziy Osiyo davlatlari bilan ham Rossiya o'rtasidagi iqtisodiy kooperatsiya aloqalari rivojlanib boryapti. Albatta O'zbekiston bundan manfaatdor, chunki oxirgi mana global COVID-19 pandemiyasidan keyin dunyo umuman yangi bir gumanitar bir sharoitda va yangi xalqaro tartibot bir sharoitda yashamoqda. Biz buni kutyapmiz va shu jihatdan demak Rossiya bilan aloqalar aynan endi biz bilamiz xalqaro munosabatlarda Rossiya qudratli davlat sifatida o'zini namoyon qilgan, Rossiya, AQSh, Xitoy, Yevropa ittifoqi yoki boshqa davlatlar qatorida turadigan ulkan salohiyatga ega bir mamlakat, jug'rofiy jihatdan eng yirik masshtabga maydonga ega mamlakat, uglevodorod resurslari 60%dan oshiqni tashkil etadi dunyoda va umuman o'sha Rossiya bilan O'zbekiston o'rtasida o'zaro ishonchga asoslangan aloqalar tobora jadallashib boryapti. Biz albatta bundan minnatdormiz, ya'ni xalqlarimiz buni kutyapti. Men o'ylayman, mana prezident Putinni tashrifi yanada o'sha amaliy hamkorlikni yuqoriga bosqichga ko'tarishga xizmat qiladi degan fikrdan bildiraman. Dunyodagi siz aytib o'tgan hozirgi vaziyat davrida Rossiya diplomatiyasining Markaziy Osiyo davlatlariga nisbatan siyosati, yo'nalishi ijobiy tomonga o'zgarib borayotganini qayd etishmoqda tahlilchilar. Lekin aytishi mumkin, bizning munosabatlarimiz avvaldan ham yaxshi bo'lgan. 2016-2017 yillarda aloqalarimizda yangi davr boshlangan deb bemalol ayta olamiz. O'zbekiston Rossiya munosabatlarining hozirgi holati haqida gap ketganda aynan mana shu kutilayotgan tashrif 26-27 may kunlariga mo'ljallangan davlat tashrifi, aynan mana shu tashrifda qanday masalalar muhokamalar markazida bo'ladi sizningcha? Albatta, yuqorida aytildi, O'zbekiston bilan Rossiya munosabatlari oldin ham yaxshi bo'lgan, chunki biz o'sha muayyan o'sha tarixiy davrdan kelib chiqib baho berishimiz kerak bu munosabatlarga, ya'ni ikkala davlatlar o'rtasidagi munosabat ta'sir ko'rsatgan ichki va tashqi mintaqaviy global masalalar bor, global faktorlar bor, biz buni esdan chiqarishimiz kerak emas, chunki umuman xalqaro munosabatlar tizimi o'zgaruvchan va
tartibsiz xarakterga ega va shunday bir tabiatga ega bo'lgan jarayonda davlatlarning sa'y harakati pozitsiyasi albatta ta'sir ko'rsatadi. Umuman o'sha Rossiya va O'zbekiston umuman o'sha Yevrosiyodagi xavfsizlik barqarorlik masalalarida birgalikda kurashmoqda kerak bo'lsa, xalqlarning o'sha tinchligi, totuvligi, bevosita ijtimoiy farovonligi masalalarida ham kelishilyapti. Men o'ylayman, mana prezident Putinning tashrifida qator o'sha amaliy masalalar kun tartibida turibdi. Mana shu tashrif jarayonida mana tibbiyot oliy dargohlari konferensiyasi kuzatilyapti va ayrim o'sha texnika yo'nalish bo'yicha Rossiya ta'lim muassasalarining filiallari ochilishi kuzatilyapti O'zbekistonda. Shuningdek, bizga ma'lum, ko'p bizda o'sha Rossiya sarmoyasi ishtirokidagi korxonalar soni oshib ketdi. 35 milliard AQSh dollaridan ko'proq Rossiya sarmoyasi ishtirokida zavod korxonalar faoliyat olib boryapti. Rossiya bilan O'zbekistonning iqtisodiy hamkorligi va aynan o'sha amaliy fan texnika muhandislik sohalarida hamkorligi jadallashishi kutilyapti va biz o'sha hududlar o'rtasida hamkorlik kengashining birinchi yig'ilishi, sammiti bo'lib o'tadi. Bu muhim jarayon. Bizga ma'lum, oldin masalan o'sha Surxondaryo va Tatariston viloyatlari, Rostov va Jizzax viloyatlari o'rtasida ham hududlararo kooperatsiya aloqalari tezlashib boryapti. Men o'ylayman, prezident Putinning tashrifida aynan o'sha istiqboldagi masalalar ham oldinga qo'yiladi va mana migrantlar masalasida ham o'sha ijobiy tendensiyalar kuzatilyapti. Ularni to'g'ri yo'naltirish, ularga ijtimoiy shaxsiy yordam bo'yicha men o'ylayman, hal qilinmaydigan masala yo'q. Uning uchun muzokaralar va demak o'sha ishchi tartibda munosabatlarni rivojlantirish kerak degan bir fikrlarni bildiraman. Albatta, muloqot orqali har qanday masalaga yechim topish mumkin. To'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Mana shu tashrif arafasida mamlakatimizda bir qator tadbirlar bo'lib o'tmoqda. Bu ikki davlat oliy ta'lim muassasalari o'rtasidagi anjumanni olishimiz mumkin yoki bo'lmasam ikki davlat tibbiyot xodimlari, mutaxassislari o'rtasidagi tibbiy anjumanni misol sifatida keltirishimiz mumkin. Va aynan hamkorlikni rivojlantirishda fan ta'lim sohasi, fan ta'lim yo'nalishi ham juda muhim ustuvor yo'nalish hisoblanadi. Shu sohalardagi imkoniyatlar orqali biz aloqalarni yanada kengaytirishimiz mumkin. Aynan O'zbekiston va Rossiya o'rtasida bugungi kunda oliy ta'lim muassasalari o'rtasida kadrlar tayyorlash masalasida ham hamkorlik yildan yilga rivojlanib bormoqda, to'g'rimi? Va mana shu tashrif arafasida aytib o'tganimizdek, ikki davlat muhandislik texnika sohalariga ixtisoslashgan oliy o'quv yurtlari konferensiyasi tashkil etildi. Qolaversa, bugungi kunda Rossiyada O'zbekistondan 60 mingdan ziyod o'zbekistonlik talabalar tahsil olmoqda turli yo'nalishlarda. Marhamat, fikringiz. Mana siyosiy tahlilchimiz aytganidek, O'zbekiston har bir sohada pragmatik soha, pragmatik siyosat olib boryapti. Ya'ni o'zini strategiyasiga, belgilangan strategiya yo'nalishlariga qarab har bir davlat bilan munosabatlarni qurilyapti. Mana oldingi yil O'zbekistonning iqtisodiy ijtimoiy rivojlanishni strategiyasi, 30 yilgacha strategiyasi qabul qilingan bo'lib, unda 100 ta maqsad belgilab qo'yilgan. O'sha 100 ta maqsadni eng asosiy yo'nalishlardan bittasi bu fuqarolarimizga barqaror iqtisodiy rivojlanish orqali fuqarolarimizni yashash tarzini yaxshilash, munosib sharoitlar yaratish. Ya'ni eng birinchi yo'nalishi bo'lsa, shu insonlarni, inson kapitalini rivojlantirish uchun sharoitlar yaratib berish. Mana 5-chi yo'nalishi bu aytganimdek pragmatik bir siyosat, tashqi siyosat haqida gap ketdi. Mana shu o'rinda, mana shu maqsadlarni bajarish uchun albatta mana O'zbekistonimizda kadrlar siyosatini, kadrlarni tayyorlash siyosati, ya'ni ta'lim tizimini mana transformatsiyasi bo'lyapti, ya'ni islohotlar bo'lyapti. O'sha transformatsiya jarayonida dunyodagi eng yaxshi tajribalarni olish ko'zda tutilgan. Shulardan bittasi, masalan, Rossiya Federatsiyasini texnik oliy ta'lim muassasalarini bir eng ilg'or tajribalaridan sifatida sanalgan ilg'or muhandislik maktablarining tajribasini. Mana kechagi forumda, konferensiyada 30 dan ortiq Rossiyaning eng nufuzli oliy ta'lim muassasalari, texnik oliy ta'lim muassasalari bo'lganlar, rektorlar va prorektorlar qatnashdi va 20 dan ortiq ma'ruzalar bilan qatnashdi. Xuddi shunaqa O'zbekistonda ularni partnyorlari, ya'ni hamkorlari bo'lgan texnik oliy ta'lim muassasalari
judayam bir samarali konferensiya bo'ldi deb o'ylayman. Unda nimaga erishdik? Birinchi navbatda fan, ta'lim va ishlab chiqarishni eng samarali integratsiya mexanizmlarini ko'rishga, ulardan tajriba olib, o'zimizning tajribamizni ulashishga harakat qilindi. Mana ilg'or muhandislik maktablari haqida gapiradigan bo'lsak, muhtaram prezidentimiz senatga va xalqqa murojaatlarida Oliy Majlisga murojaat. Oliy Majlis murojaatlarida to'rtta yo'nalishda ilg'or muhandislik maktablarini tashkil qilinishi bo'yicha topshiriqlar bergandida. Mana shu topshiriqlarni, mana bu konferensiyada topshiriqlarni bajarish mexanizmlari, bajarilganda ham ulardan tajriba olish mexanizmlarini ko'rib chiqildi, muzokara bo'ldi. Masalan, Farg'ona politexnika institutini oladigan bo'lsak, Farg'ona politexnika instituti mana shu konferensiya doirasida Rossiya Federatsiyasini eng samarali hisoblangan ilg'or muhandislik maktablari, ya'ni raqamli injeneriya yo'nalishida Sankt-Peterburg Buyuk Pyotr politexnika universiteti bilan birgalikda hamkorlikda Farg'ona politexnika institutida tashkil qilingan ilg'or muhandislik maktablarini birgalikda yuritish, birgalikda samarali qo'yishni kelishib olindi. Farg'ona politexnika instituti umuman olganda Farg'ona politexnika instituti hozirgacha shu Rossiyani 5 ta top texnik oliy ta'lim muassasalari bilan 2 tomonlama diplom, ya'ni qo'sh diplom yoki qo'sh qo'shma ta'lim dasturlari deb ataladi. Qo'shma ta'lim dasturlari orqali mana shu respublikamizga eng kerak bo'lgan muhandis kadrlarni, eng yuqori malakali muhandis kadrlarni tayyorlab kelmoqchi. Qolaversa, so'nggi yillarda mana shu o'zaro diplomni tan olish, siz aytib o'tgan qo'shma ta'lim dasturlari, double degree dasturlari bo'yicha o'qitish va Rossiyaning nufuzli universitetlarining mamlakatimizda filiallarini ochilish masalalari qamrovi kengayib bormoqda va kuni kecha mana shu siz ishtirok etgan anjumanda ham Rossiyaning yana bir yetakchi oliy ta'lim muassasasi bu Bauman nomidagi Moskva davlat texnik universiteti ham o'z filialini O'zbekistonda ochishni rejalashtirayotganini ma'lum qildi. Men juda ham to'g'ri aytdingiz. Mana shu konferensiya doirasida hamkorlikni eng bir samarali mexanizmlarni bir hal qilib oldik. Masalan, bitta yo'nalishi mana hamkorlikni oliy ta'lim sohasida hamkorlikni bitta yo'nalishi Rossiyaning eng nufuzli oliy ta'lim muassasalarini filiallarini ochish masalasi ko'riladigan bo'lsa, mana bugungacha 14 ta Rossiyani oliy ta'lim muassasasini filiali. Undan tashqari ikkinchi mexanizm bu qo'shma ta'lim dasturlari double degree deb ataladi. Qo'shma ta'lim dasturlarida 45 ta O'zbekistondagi oliy ta'lim muassasalari Rossiyani 100 ga yaqin oliy ta'lim muassasalari bilan qo'shma ta'lim dasturlarini tashkil qilgan. Hozirgi kunda mana shu qo'shma ta'lim dasturlarida 3000 dan ortiq talabalar, O'zbekiston talabalari o'qimoqda. Farg'ona politexnika institutini misolda ko'radigan bo'lsak, Moskva davlat texnika universiteti Bauman nomidagi ular bilan 1+1 magistratura qo'shma, 4 ta yo'nalishda magistratura qo'shma ta'lim dasturlari, Buyuk Pyotr nomidagi Sankt-Peterburg davlat politexnika universiteti bilan bakalavrlar tayyorlashdi. Novosibirsk davlat texnika universiteti. Ularni aytganimda 5 ta eng top deganimda sababi mana shu ta'lim muassasalari Rossiya Federatsiyasida ham Rossiyada ham eng 4 ta reyting, dunyo reyting agentliklari e'tirof etgan ta'lim muassasalari hisoblanadi. Tushunarli. Albatta, Rossiya bizning strategik sherigimiz, ittifoqchi davlatlarimiz mana shu munosabatlarni rivojlantirishda savdo-iqtisodiy aloqalar juda ham katta o'rin tutadi va ekspertlar mana shu Vladimir Putinning, Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putinning mamlakatimizga davlat tashrifi doirasida investitsion hamkorlik masalasiga ham katta urg'u
berilishini prognoz qilishmoqda. Aynan davlatlarimiz o'rtasida savdo-iqtisodiy aloqalar qanday imkoniyatlar mavjud? Qanday imkoniyatlardan biz hozirgacha to'liq foydalana olmayapmiz? Albatta, iqtisodiy savdo aloqalari Rossiya-O'zbekiston munosabatlarining eng asosiy tayanch nuqtalaridan biri deb aytishimiz mumkin. Bizga ma'lum, bizni Markaziy Osiyodan va O'zbekistondan borgan migrantlar Rossiya iqtisodiyotini rivojlantirishda hissa qo'shmoqda. Shuningdek, mana qo'shma ta'lim haqida gap ketdi. Umuman o'sha madaniy va iqtisodiy aloqalar hamohang ravishda olib borilmoqda. Bugungi o'sha davlatlar o'rtasidagi munosabatlarda sarmoyalar muhim jarayon bu. Uzoqqa mo'ljallangan hamkorlikka bir asos oladi. Chunki sarmoya kiritishdan maqsad nima? Uzoq muddatli hamkorlikni niyat qilish va buni olib borish va Rossiya ishtirokidagi sarmoyalar ayniqsa o'sha tabiiy va aniq fanlar sohalarida, o'sha ta'lim bo'ladimi yoki boshqa o'sha iqtisodiyotning turli tarmoqlariga yo'naltirilgan va ayniqsa bu yerda sanoatni ko'tarish masalasi muhim, chunki O'zbekistonning mana eksport salohiyatini rivojlantirish, oshirish bo'yicha katta qadamlar tashlangan. Bu sohada biz yaqin hamkorlarimizga tayanamiz. Qo'shni mamlakatlar va Rossiya, Belarusiya kabi, Xitoy kabi mamlakatlar ustuvor ahamiyatga ega hisoblanadi va men o'ylayman, Rossiya uchun ham bu manfaatli bo'ladi. Chunki Rossiyada bilasiz, o'sha mehnat resurslariga talab oshib boryapti oxirgi paytlarda. Biz O'zbekistonda bu demografik jihatdan O'zbekiston ustun jihatlari bor. Har yili 1 million aholi mehnat resurslari qo'shiladi bizga. Aynan shu masalalarda o'sha migratsiya jarayonlarini tartibga solish va umuman birgalikda qo'shma o'sha ishlab chiqarish va sanoatni rivojlantirish masalalari bu kelishilgan holda amalga oshadi va mana bizga ma'lum Jizzax viloyati va Sirdaryo viloyatlarida Rossiya kapital ishtirokida logistika markazlari tashkil qilingan, eksportga mo'ljallangan, ya'ni bizni tadbirkorlarimiz qiynalmaydi. Bemalol ular mahsulotlarini, qishloq xo'jalik mahsulotlarini shu yerda qadoqlab, sertifikatlab, bemalol Rossiya yoki Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo bo'lgan mamlakatlar bozorlariga va dunyo bozorlariga olib chiqish imkoniyatlari bor. Qaysi mahsulotlarimizga Rossiya bozorida talab yuqori deb o'ylaysiz? Qanchalik bizning mahsulotlarimiz u yerda jozibali? Albatta, bizda yengil sanoat mahsulotlari, to'qimachilik mahsulotlari, oziq-ovqat mahsulotlari, ayniqsa sabzavot, meva sabzavot sohasida. Endi bilamiz, Rossiya Jahon savdo tashkilotiga a'zo va bizning qo'shnilarimiz ham Jahon savdo tashkilotiga a'zo. O'zbekiston ham shuni maqsad qilib qo'ygan. Biz, men o'ylayman, Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo bo'lgan asosiy driverlardan biri bo'lgan Rossiya bilan munosabatlar hal qiluvchi rol o'ynaydi. Chunki biz aynan bir-birini iqtisodiyotlar bir-birini to'ldirishi hisobiga ham rivojlanishi mumkin. Ya'ni import o'rnini bosadigan uzoq mamlakatlardan endi bilamiz, O'zbekiston dunyo okeaniga chiqish imkoniyati juda ham cheklangan. Ham shimoliy yo'nalishda, mana hatto janubdagi logistika tranzit yo'naklarini rivojlantirishda Rossiya o'zini o'sha safarbar qilishini rejasini aytyapti. Bu biz uchun albatta quvonarli va shu jarayonlarda O'zbekistonning iqtisodiyotini diversifikatsiyalash nuqtai nazaridan Rossiya bilan faol iqtisodiy hamkorlik katta natija beradi deb o'ylayman. Munosabatlarimizda yana bir muhim jihat mavjud, u ham bo'lsa hududlararo hamkorlikni mustahkamlash, to'g'ridan to'g'ri aloqalarni rivojlantirish. So'nggi yillarda bu masalaga ham juda ham katta e'tibor qaratilmoqda. Joriy yilning aprelda bo'lib o'tgan Innapro Markaziy Osiyo ko'rgazmasida ham aynan hududlar o'rtasida hamkorlik aloqalarini rivojlantirish masalasi e'tibor markazida bo'ldi. Aynan hududlarimiz o'rtasidagi aloqalar rivojida nimalar deya olasiz? Albatta, O'zbekiston va Rossiya viloyatlari o'zaro savdo aloqalarini rivojlantirishda bir necha o'sha imkoniyatlarni yuzaga chiqmoqda oxirgi yillarda. Mana o'sha ko'rgazmalar, turli Innoprom ko'rgazmasi yoki sanoat yarmarkalari tashkil qilinyapti va aslini olganda O'zbekistondagi korxonalar shusiz ham Rossiyadan ko'p o'sha ayrim o'sha xomashyo oladi. Bu aniq bu. Lekin ularning ishini yanada bu ko'rgazmalar va hududlar o'rtasidagi kooperatsiya va institutsional o'sha masalalar hal qilinishi bu katta, yana ham tezlashtiradi deb o'ylayman. Chunki huquqiy tashkiliy masalalar bor va buni oliy darajadagi uchrashuvlar mobaynida muhokama qilinayotganligi, bevosita prezidentlar ishtirokida buni muhokama qilinayotgan biz uchun albatta bu quvonarli hol. Bu jarayonni tezlashtiradi va umuman o'sha bilasiz, dunyo beqarorlik bir sharoitda yashayapti. Aynan gumanitar krizis, oziq-ovqat xavfsizligi masalalari bor, transport, logistika masalalari. Kichik mamlakatlarga qiyin bu sharoitda va shu jumladan yirik mamlakat bo'lsa-da Rossiyaga nisbatan bu ayrim muammolarni ko'ryapmiz va birgalikda o'zaro manfaatli savdo-iqtisodiy hamkorlikka erishish mumkin deya olaman. Oliy ta'lim yo'nalishida istiqbolda qanday masalalar dolzarb bo'lib turibdi ikki davlat o'rtasida? Mana aytib o'tganimiz mexanizmda qanaqa qilib oliy ta'lim sohasida samarali hamkorlikni yo'lga qo'yish mexanizmini albatta davom ettirishimiz kerak bo'ladi. Lekin
mana bugun kechangi konferensiya mana shu munosabatlarni keyingi pag'onaga olib chiqdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Nimaga? Chunki har birta munosabatlarda albatta ishonch juda ham katta o'rinda turadi. Mana qo'shma davlat ta'lim dasturlarini boshlashda ham boshida nima qanaqa bo'lar ekan degan savollar bor edi. Mana bu ikkinchi bosqichga o'tishimiz hozirda birgalikda ilg'or muhandislik maktablarini tashkil qilishga kelishganimiz. Demak, mana shu Rossiya partnyorlarimiz bilan, ya'ni hamkorlarimiz bilan o'zimizni O'zbekiston oliy ta'lim muassasalari bir-birini juda ham ishonchli hamkor sifatida ko'rganligi uchun uni ustiga yana mana shunaqangi keyingi bosqichdagi hamkorliklarni yo'lga qo'yapti. Yana bitta yo'nalish, masalan, biz Farg'ona politexnika instituti misolida ko'radigan bo'lsak, Farg'ona politexnika institutida mana prezidentimiz aytganidek kafedralarning qoshida ilmiy markazlarning qoshida spin-off kompaniyalar, ya'ni ishlab chiqarish bilan oliy ta'lim integratsiyasini amalga oshirish eng samarali mexanizm bo'lgan bir mexanizm qo'ygandikki, mana kechangi yig'ilishimizda Tomsk politexnika universitetini mutaxassislari bilan mana shu sohada ham innovatsion ishlanmalarni tijoratlashtirish yo'nalishida ham ishlar olib borishimizni ko'rsatdik. Bu ikki tomonlama hamkorlarni o'zaro ishonchi va bir-biriga bo'lgan hurmatini ko'rsatadigan bir. Tushunarli. Hamkorlik haqida gap ketganda madaniy gumanitar aloqalarni ham ta'kidlab o'tish o'rinli. Fan, ta'lim, adabiyot, san'at sohalarida madaniyat markazlarimiz o'rtasidagi almashinuv dasturlari yoki bo'lmasam shu kunlarda 225 yilligi nishonlanyapti. Keng nishonlanmoqda Aleksandr Sergeyevich Pushkinni. Ulug' rus yozuvchisining O'zbekistonda ham, Rossiyada ham shu jihatga e'tibor qaratishni istardim. Bizda Navoiy bo'lsa, ruslarda Aleksandr Pushkin. Har yili 9-fevral sanasi Moskvada ham keng nishonlanadi. Moskvada Alisher Navoiyga atab haykal ham o'rnatilgan. Mana shu yo'nalishdagi aloqalar ham albatta hamkorlikni mustahkamlaydi, to'g'rimi? Shunday. Albatta, madaniy hamkorlik iqtisodiy savdo aloqalarida ham bir parallel jarayon sifatida tushunilishi kerak, chunki uzoq muddatli xalqlar o'rtasidagi aloqalar albatta muayyan o'zaro tushunishga yuqorida aytildi, o'sha ishonchga ham asoslanadi, busiz iloji yo'q va men o'ylayman, biz xalqlarimiz o'zaro tafakkuri, dunyoqarashi yaqinlashib bormoqda. Biz o'sha mana yuqorida aytildi, Pushkin, Aleksandr Sergeyevich Pushkin ulug' rus yozuvchisi va umuman jahon yozuvchisi hisoblanadi. Alisher Navoiy ham xuddi shunday, ular bir qatorda turadi. Goethe, Pushkin, Alisher Navoiy, ular banalmilar yozuvchilar hisoblanadi va bizning o'quvchilarimiz rus yozuvchilaridan ko'pchiligini taniydi. Lermontov, Pushkin va boshqa Dostoyevskiy asarlarini o'qiydi, Tolstoy asarlarini o'qiydi va umuman o'sha tafakkur tarzimiz ham yaqinlashib bormoqda. Men o'ylayman, madaniy o'sha tadbirlar, mana prezident Putinning tashrifi mobaynida rus san'at haftaligi ham o'tkazilyapti va bu jarayon albatta xalqlarni yanada bir-biriga yaqinlashtiradi deb o'ylayman. Biz o'sha yaqin qo'shnilar sifatida deyishimiz mumkin, ya'ni umumiy taqdirga, umumiy tarixga ega xalqlar sifatida o'sha madaniy mushtaraklikni biz tushunishimiz kerak. Jamiyatlar buni istaydi. Men o'ylayman, biz mamlakatlar yetakchilari ham bu jarayonni yanada tezlashishga hissa qo'shmoqdalar. Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putinning yurtimizga davlat tashrifi aloqalarimizda qanday o'zgarishlar, ijobiy o'zgarishlarga sabab bo'ladi deb o'ylaysiz? Umuman mana shu tashrifdan nimalarni kutmoqdasiz? Marhamat, fikringiz bo'lsa. O'zi munosabatlarni qo'yishda ikki yo'nalishda bir ustuvor yo'nalishda bo'ladi. Ikki yo'nalishda deganim inglizcha aytganda bottom up, top down degan yo'nalishlari bo'ladi. Bu yerda mana hozir madaniy hamkorlik, iqtisodiy hamkorlik, ijtimoiy hamkorlik, ta'lim sohasidagi hamkorlik deb aytayapmiz. Mana shu tashrif o'sha aloqalarni yanada bir rivojlantirishga olib keladi. Men bekorga aytmayman, xalqlarimiz ham yaqinlashadi va xalqlarimizda
xalqlarimiz yaqinlashishi ikki tomonlama bo'lishini ikki tomonlama birdek manfaatdor bo'lishi. To'ppa-to'g'ri. Albatta, O'zbekiston va Rossiya xalqlari tarixda ham yaqin o'tmishda ham birgalikda yashab kelgan deyarli, ya'ni bugun ham madaniy almashinuv jarayonlari tobora jadallashib boryapti. Endi ko'pchilik aytishi mumkin, rus tilining ahamiyati biroz kamaydi. Yo'q, bu noto'g'ri. Ijtimoiy umuman shu darajada, umuman o'sha O'zbekiston ko'p millatli davlat, Rossiya ham ko'p millatli davlat va dunyodagi globallashuv bilan bog'liq jarayon ingliz tilining ta'siri oshib ketganligi uchun aslida rus tili ham jahon tili. Bizda O'zbekistonda kamida 8 tilda ta'lim olib boriladi. Bu muammo emas bizda. Va endi yangi avlod hozirgi yangi sharoitlarga moslashishi kerak. Men o'ylayman, til ko'p funksiyalarni bajaradi. Men o'ylayman, ko'p tilni bilish har ikki mamlakatlar xalqlari uchun foydali bo'ladi. Mana rus tili to'garaklari, rus tilli sinflar oshib boryapti. Men o'ylayman, o'sha Rossiyada ham xuddi shunday jarayonlar, chunki xalqlardagi o'sha ayrim o'sha amaliy hamkorlikni yuqori bosqichga chiqarish uchun biz ham bunga e'tibor berishimiz kerak deb o'ylayman. Rahmat javoblaringiz uchun. Bu studiya 24 edi. Studiyamizda ekspertlar, siyosiy tahlilchi Sherzod Ziyoyev hamda Farg'ona politexnika instituti rektori O'ktam Salomovlar bo'ldi. Tashrifingiz uchun ham tashakkur deymiz. Rahmat. O'zbekiston 24 dan uzoqlashmang, dasturlarimiz davom etadi. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.